najimovlar oilasi 28 sakkiz yil yotoqxonada yashagan kelgan sovchilar yotoqxona ekan deb aynib ketishardi najmiddin aka bilan yuz bergan halokat ularning sharoitini yanada og'irlashtirdi gulchehra vaziyatdan chiqish uchun kutilmagan qarorni qabul qiladi bolalar onasining tanloviga qarshi edi Menga salbiy ta'sir qilardi o'sha gaplari oradan 10 yil o'tdi gulchehra yaqinda 3 xonali uyning bekasiga aylandi bugun farzandlari unga nima deydi Parchasi haqida batafsil Barci barci -salamu -salamu <yaitim> da e bugungi dasturimizda barcha barchaga xayrli oqshom assalomu alaykum xush kelibsiz assalomu alaykum xushvaqt bo'ling kutilmaganda hayotimiz tubdan o'zgarib ketishi mumkin bugungi hikoyamiz qahramonlarda ham xuddi shunday e bo'lgan e'tiborimizni monitorga qaratsak ertalab aq velosipedda ketayotgan paytimda e atrofimga qarab povorotdan burilgan paytimda bitta qattiq mashina kelib urib ketdi mani ikki metrmi uch metr tepaga ko'tarilib arqom bilan o'tirib qolganman ketdim deb o'ylaganman qayatdan uyda man narsa pishiryotgandim nimadir o'shatdan yugurib kelib yetishgan bir o'n besh mnutankeyinmi yigirma minutdan keyin o'zimga kelganmanda qarasam velosiped deydi velosiped anaqa qilib qolgan odamlar yig'ilib qolgan ekan bольницаga olib borishdi ko'rishdi ko'rishdirentgenga tushirishdi biz borsak bolnitsaga olib borib qaytib olib kelishayotgan bo'lgan yani. oyoqlarim <Sessizlik> ozgina ушиб ушиб bo'lgan bioq sinmagan keyin man o'zim roziman hamma tomonim yaxshi anaqa qilmaganmanda shunda ozgina miyalari shikast etgan ekan bilmaganmiz ikki ming sakkizinchi yil qattiq stress holatga tushib kasal bo'lib qoldilar ozgina boshim og'rib qoladigan bo'ldi shu narsalar esdan chiqib qoladigan bo'ldi aytgan narsa aytaman yana qayta qayta aytgan kimgadir yoqadi kimgadir yoqmaydiku xo'jayinim xushchaqchaq rosa hazilkash odamda gapirmaydigan bo'lib qoldilar nimaga bunaqa bo'ldilar desak o'sha tomografiya qilganimizda boshida qattiq udar bo'lgan ekan shu paytda лечеniya olishimiz kerak edi misali ukol ukol olmaganmiza hech alo qilmaganmiz o'zi qarshi qanaqadir ukollar bo'lar ekanku hech kimga ishonmay qo'yganlar hammamizga begonasirab qarardilar <laughs> gaplashib o'tirmasdilar avvalgidek xushchaqchaqlik yo'q edi bizni tanimaslikka olardilar ko'proq asablari charchagandan deb aytishgan ular gapirsa gapirgim kelmay qoladi hech narsa yoqmay qoladi o'zimcha ular gapirayotgan <laughs> paytda ahamiyat bermayman hech narsa yoqmay qoldi menga man kichkina bo'lganman unaqa ja yaxshi bilmayman lekin sal sal esimda baxtsiz hodisa bo'lib yonlarida yig'lamaslikka harakat qilardik agar yig'lasak undan ham cho'chib tushardilar bizani hech qayerga ko'chaga ham chiqarmasdilar har bir joyga chiqsakg chiqmalaring uyda o'tirlaring urardilar. yomon yomon <imitation> ahvolga keldimda end u holatimni otamman turmushga chiqqanimda olam o'tdilar onam uchta bo'yiga yetgan farzand bilan qolib ketdilar otamsiz qiyin edida onamga man qo'rqdim xo'jayinimdan ayrilib qolamanmi deb agar er xotin bir birini tushunsa oilada mehr muhabbat bo'lsa har qanday qiyin vaziyatni birgalikda yengib o'tishi mumkin er xotin yoshi o'tgan sari bir biriga suyanib qolar ekan mana hozir sasha akangizga man ham suyanib qolganman ular ham manga suyanib qolganlar er xotini o'rtasida bo'ladimi yoki bir do'stlik yok hamkasb va hokazo va hokazo opa singillar aka ukalarn o'rtasida bizada bir o'tirib muloqot qilish degan narsa yo'q bu mana shunaqa qildi bo'ldi o'zi tuy oladi hech kim birovni fikrini o'qiy olmaydi unaqa qobiliyat hech kimda yo'q faqatgina ikkita inson o'tirib tinchlikdada emotsiyaga berilib misol uchun u janjal bilan hech narsa hal bo'lmaydi qaytangi u olovga kerosin sepgandek bo'ladi baribir o'sha baxtsiz hodisa bo'lganda sinchiklab hamma tomonlama tekshirilishi kerak ekan garchi ushbu oila mana shunday sinovga duch kelgan bo'lsada munosabatlarga dars ketmadi va o'rtada ziddiyat yuzaga kelmadi buning o'ziga yarasha sabablari bor keling lavhamizni tomosha qilsak man chimkent viloyati sozoq qishlog'ida tug'ilib o'sganman sakson evet, to'rtinchi yil toshkentga kelib o'qib ishlab mana shu yerda qolganman aаvиаtsиonniy zavodda ishladim toshkentda tug'ilib o'sganman oddiy ishchi oilasida otam ham onam ham ishchi bo'lgan oltita farzandimiz to'rtta o'g'il ikkita qiz gulchehra bilan mana shu yerda ishlab işte yurgan paytimda s tanishganman endi bir opaxonimiz bor edi shu bilan kelayotgan ekan tanishib qolib uydagilarga aytdim rahmatlar adam oyimlar bordilar sochlikka bordilar borib gaplashib sevishib turmush qurganmiz man kelin bo'lib tushdim 2 oy turdim kemzani qaynana qaynona bu yoqqa jo'natdilar chunki xo'jayinim shu yerda sakson yettinchi yildan beri aviatsionniy zavodda ishlardilar bir yildan keyin to'qson ikkinchi yil qaynona qaynotam shu yerga ko'chib kelishgan bizani qo'limizga oldin yetti oy sakkiz oy ijarada yashadik xo'jayinim ishlagani uchun zavoddan oilaviy yotoqxona berdi hamma narsasi ichida faqat oshxonasi o'xsha edi to'rtta farzandim bor o'sha yerda katta bo'lishdi kattasi shahnoza ulug'bek dilnoza yunusbek bog'chada ishlardilar tarbiyachi bolalarni juda yam yaxshi ko'raman o'zi oldindan bolalar shirinda bolalar tili o'zimni ukalarimni boqib katta qilganimgami shu ko'proq bolalar bilan bo'lganmanda boshqa kasb egallagin medsestra bo'lgin boshqa nimalarga kirgin deyishgan qarindoshlar ota onam manga bog'cha yoqqanda shu bog'chada ishladim bir birlarini yoqtirib turmush qurishgan shuning uchun ham mana garchi endi fe'l atvorda o'zgarish bo'lsada nizo yuzaga kelmadi ya'ni farzandlar ham buni to'g'ri qabul qildi lekin bo'lib o'tgan voqea gulchehra opaga ham ta'sirini o'tkazmay qolmadi va shu bois ham u bog'cha opalik faoliyatini to'xtatishga majbur bo'ldi keling yana gaplarga quloq tutsak o'shandan keyin man o'zim asabiylashib asabim tosh bera berolmaydigan bo'lib qoldi shu bilan bog'chaga ishga chiqmadim bog'chada ishlaolmadimda har xil holatlar bo'ladiyu tag'in birovni bolasiga shikast yetkazib qo'ymay deb keyin ishdan bo'shashga majbur bo'ldim hayolimizda faqat shu xo'jayinimni tuzatish qanaqa bo'lsa ham davolatish shu nimada ilinjida yurdik dodam yordam berganlar amakim yordam berganlar harakat qilib sekin sekin keyin tiklanishni boshladi sekin sekin hazil qilishni boshlasalar <laughs> bolalarim bilan o'tirib yig'lardik xudoga shukur bolalarim ham adam o'zlariga qaytyaptilar derdim keyin xo'jayinim o'sha amakilari o'zlarini oldilariga olib kirib ketdilar shu elektromontaj nimasiga ovsinim bir kuni kelib uyda o'tiraverma qiynalib ketyapsan san ham keyin bizaga ishga kirgin dedilar man ishga kirdim obodonlashtirishga o'zingga qara ko'chaning ishi og'ir bu bog'cha opa emas bir joyda o'tirmaysan ko'cha supurasan qish bor yoz bor deganday shunga chidasang ishlagin dedim yo'q adasi ishlayman dedi shundoq bog'chadan bo'shab ko'chaga kirib olibsiz ko'chada ishlayapsizmi yo oying ko'chada ishlakan degan gap so'zlar bo'lardi boshida norozilik bo'lgan o'zimda endi uydagilarga aytmagan bo'lsam ham boshida nima bo'lganman endi sal nimaga bu sohaga ketyapsiz deb endi yosh bo'lib shunaqa deganman to'g'risi yigirma yoshdan keyin hamma gapirardi ko'pchilik otasi qorovul onasi ko'cha supuradi yotoqxonada turadi deb sal manga salbiy ta'sir qilardi o'sha gaplari ona bekor kirdingiz bog'chada amallab ishlab tursangiz bo'lardiku deyishgan kunlari bo'ldi endi man ko'proq ularni dilligini og'ritib qo'ygan ular <laughs> endi qo'lligidan kelmasa ham nimaga qilib bermaysiz deb ko'p mana shunaqa bo'lgan eslolmayman endi bola bo'lgandan keyin olib bering deyishadi u bu deyishadi dillarini ortib qo'ygan paytimda indamasdilar jim bo'lib qolardilar keyinchalik endi tushuntirardilar o'sha paytda mana bunaqa vaziyatim mana bunaqa bo'lgan to'g'ri tushun deb shunaqa gapirardilar lekin qo'llaridan kelgancha harakat qilib bugun bo'lmasa ham ertaga bo'lsa ham o'sha ishni qilib berardilar o'sha biz qiynalib yurgan paytlarimizda ham o'zlarini aldayverib olg'a intilishga nima yordam berganlarda aslida kasbning yaxshi yomoni bo'lmaydi har bir kasbning o'z o'rni bor bizada ko'pchilik boshqa sohada ishlab turib ma'lum bir sabablarga ko'ra ish topa olmay yoki bo'lmasa ozgina oilaviy sharoitlarda qiynalgandan keyin keladida toki bu muhitga moslashib ketguncha baribir uyaladi bir oy ikki oy vaqt o'tadi uch oy vaqt o'tadi chunki tanishlaridan tanishlaridanm yoshi kattalar bizga ko'proq ishga kelishganda uni farzandlari uyalib qoladi o'sha paytda aslida esa uyalh emas aksincha faxrlanadi keyin shu mana shu bir oy ikki oy o'tgandan keyin yo' hammasi joyiga tushib oladi kollektiv bo'lib odamlar bilan muloqot qilganda ham hech tortinmasdan uyalmasdan gaplashishadi o'zlaridan keyingi boshqa yangi kirgan xodimlarga ham xuddi shu narsani moslashtirishadi baribir yangi kirgan odamni uydagilar gapiradi yoki bo'lmasa qarindosh urug'i gapiradi shunda ozgina bularda ham shunaqa narsa bo'lib o'tgan ularni mehnat qaytaga qadrlashimiz kerak biz hurmat qilishimiz kerak madaniyat bilan yondoshishimiz kerak shular erta sahardan chiqishadi biz hali uyg'onmagan bo'lishimiz mumkin u paytda bular vohli chiqib mashina qatnovlari ko'payib ketmasin deb mehnat qilyaptida qarang mehnat qilib bola chaqasini halol puli bilan boqyapti o'g'rilik qilayotgani yo'q yo birovni nimasiga ko'z olaytirayotgani yo'q lekin e, noo'rin munosabat diliga botadi ko'lini og'ritadi 2019 ming o'n to'qqizinchi yili pokiza insonlar aksiyasini boshlaganmiz ya'ni bu aksiyadan maqsad shu obodonlashtirishda ishlaydiganlarni mehnatlarini e'tirof etish ularga bir ehtirom ko'rsatish ko'pchiligi shular bilan gaplashganimizda hatto yig'lashardi bizani ahlachi deyishadi bejiz mana shu loyiha pokiza insonlar deb nomlanmagan albatta ularni nomiga biz ularni misol uchun obodonlashtirishda ishlaydiganlar yoki ko'cha tozalaydiganlar demaymiz biza pokiz insonlar deymiz va ko'pchilik o'rgangan Pokiz insonlar desa shu bizani yurtimizni tozaligini ta'minlaydigan insonlarni tushunadi Toshkent o'zida 10 mingdan sal ziyodro ishchilik ishlashadi ertalab saharlab qishi qishdimi, demay yozi yoz demay yomg'ir chiqishadi shular va biz qo'limizdagi chiqindini tashab ketib shu onalarimizni otalarimizni tengilani ikki bugilishga majbur qilamiz bu juda yomon narsa vaholanki bu kasb ularni oyligi mana misol uchun endi o'tgan yili ko'tarildi adashmasam birinchi razryadi 1 million 150 ming bo'ldi bu og'ir yengil ish deyolmayman bu narsani hamma ham chidolmaydi matonatli odamlar to'g'ri ko'pchiligini misol uchun ijtimoiy shunga majbur qilgandir boshqa lekin ba'zi bir majburlaganlar o'tiribdiku misol uchun tunnellarni tagida talanchilik qilib va hokazo boshqa qilib yo birovni haqqini o'g'irlik qiladi boshqa bular lekin mehnatni shunaqa og'irni tanlashgan lekin bu sharafli ish darhaqiqat har bir kasb muhim yana bir bor ta'kidlaymiz va har bir kasbning o'zgacha zavqi bor keling yana e'tiborimizni monitorga ya qaratsak ko'p odam aytadi shu obodonlashtirishda ishlasa odam charchaydi deb yo'q man qanaqadir charchog'im chiqib yengil tortamanda shu so, o'sha joyi borib tozalasam haligi joyim toza tursa tozalikni ko'rib mani qanaqadir bahri dilim ochilardida butun charchoqlarim chiqib ketardi shu so, ishlayotgan joyimizda voy baraka topinglar rahmat sizlarga charchamanglar hormanglar desa tog'dek nimamizi ag'dariladida xursand bo'lib ketamiz xursandchiligimizdan voy rahmat bizani biladiganlar bor ekan deymiz o'zi mehnatkash ayollar hech qachon unaqa charchadim nima qildim deb aytmaydilar qanaqa ish bo'lsa ham qilib ketaveradilar uyda ham biza qilamiz degunimizcha o'zlari tez tez qilib tashlaydilarda oldimizda magazin anaqalar bo'ladi ularni ham chiqib sipirib tozalab yuvib deganda anaqa ishdan işte bo'sh paytlarda shunaqa qib yurardi mehnatdan qochmagan terriториa beriladi bizlarga shu territoriyada bizada de... gaz zapravka metan keyin moyka bor moshina yuvadigan joy o'sha yerda odamlar <laughs> chiqib man o'sha yerda sipurib yurganimdi ko'rib opa dedi mana shu yeda sipurib berasizmi har kuni pulingizni berib turamiz mayli o'sha joyda besh yil ishladim o'zi ish vaqtimiz soat 7 dan bo'lsa biz soat 6 da borardik bolalarim bilan birga borib moykani sipirib yana ishga chiqib ketardik o'sha yon atrofda domlarni sipirib xo'jayinim chiqib yordam berardilar kechqurun kelib qiyin bo'lgan ularga hozir men manku bitta xonada o'tiribman man o'zim bir xillar kelaman charchab kelaman A oyim ko'chada ishlardilar sovuqda sovuv demay issiqda ularga qiyin ekan masalan men borib bir soat ikki soat yordam berardim qiyin edi edida ish ular ertalabdan kechgacha shu ishda ishlardilar bo'ldi bo'shang qiynalyapsiz desak yo'q men yaxshiman hammasi yaxshi xudo xolasa yaxshi bo'ladi eson omon uzatib uylantirib olsam bemalol uyda o'tiraman deb odam esidan chiqadi-da, harakat bilan hamma g'uborlaringiz chiqib ketadi-da, tanangizdan chiqib ketadi harakat qilib nima qilganingizdan keyin to'g'ri hamma o'rtoqlarim aytishi mumkin shunaqa shunaqa yoki do'stlar davrasida deb aytishi mumkin oying kim man shundoq aytgan, oying mana shu joylarda ishlaganlar Men onamni kasbidan hech uyalmayman misol uchun ko'cha ko'yda musir yotadi ana qiladi hatto ki o'zim o'sha ichgan suvimni ham o'sha musirni tashlab anaqa qilib ketaman ko'rsam aytaman o'shaa tashlamanglar anaqa qilmanglar deb birovni ota onasi sipuradi yoki anaqa qiladi yosh bolalarga ta'sir qilishi mumkin deb endi uyog'i tushunadiganlar tushunadi bo'lmasa qolganlar ketaveradi jehra opa bilan <imitation> birga mehnat qilayotgan boshqa ishchilar ham xuddi shunaqa mehnatsevarmi qanaqa albatta mehnatsevar bo'lmasa u brigadada ishlayolmaydi chunki ishlab turgan odam dangasa odamni ham ozgina bo'lsa ham yo'lga soladi tortadi jamoa bo'lib ishlagandan keyin tezroq tozalab hamma ishni bajarib ketish osonroq bo'ladi shuning uchun hamma hamfikr bo'lib u yerda birgalikda ishlashadi endi gulchehra opa o'rtada jamoada ham bir yetakchi sifatida anaqa qilardilar-da. kelishmovchiliklar bo'lsa maslahatlashib borib anaqa qiladigan bo'lsak doim yo nasibaxon hammasi yaxshi bizda. biza hammamiz opa singil singilmiz deb turardilar-da. ayrim joylarda shunday vaziyatlar bor mahallada ham duch kelamiz deylik faqatgina o'zining darvozasini oldini supuradi 1 metr uyoq <laughs> bu yog'ini <laughs> <laughs> supurmaydi nimaga chunki o'zini oldi o'zini xonadonga kirish qismi gulchehra opa singari xodimlar uchun esa butun shahar birgalikda o'zlarini hududlari va shunga yarasha sidqidildan mehnat qilishadi sidqidildan o'zlari aytyaptilar mana har kuni ertalab kelganda o'zimga belgilangan hududda tozalab bo'lgandan keyin kayfiyatim bir ko'tarilib keyin yana kunni qolgan qismini ham xuddi shunaqangi kayfiyatda davom ettiraman deb o'zlari ham aytdila boshqa xodimlarimizni ham shunaqangi kayfiyatda shunaqangi ish jarayoni bilan ish boshlanadi har kungidek ya'ni faqat pul topish uchun shu ishni bajaryapman deb ishga chiqishmaydi unaqa bo'lgandaku mana misol uchun bularda oylik ko'p bo'lmagani bilan mehnatni orqasidan topilgan narsa har bittasi barakasi ko'p bo'ladi xuddi shu narsani ishchilari misolida ko'p isbotini ko'raman aytish kerakki gulchehro opa ish bilan bir qatorda farzandlarning tarbiyasiga ham alohida e'tibor qaratganlar keling yana lavhamizni tomosha qilsak besh yarim oltilarda chiqib ketardilar kechqurun soat beshlar oltilarga yetib kelardilar kelib <imləcəlsizlik> bizani nazorat qilardilar o'qishlaring nima bo'lyapti o'qituvchilarimiz bilan muntazam suhbatlashib turardilar kollejda <gülüş> o'qib yurganda ham kitob daftarlariga qarab masalan bir xil bolalar bitta daftar bilan borib keladiyu popka olib berardim popkasiga solib qarab jo'natardim erinmasdim yo'q savol berishsa javob berardim erinmasda xudoga shukur ikki ming o'n beshinchi yil bolam toshkent davlat pedagogika universitetiga o'qishga kirdi o'qishga topshirgan yilimda birinchi yil kirolmaganman ikkinchi yil kirganimda o'sha topshirgan paytim aytgandim agar kontrakt bo'lsa o'qimayman deb sizlar qiynalib qolasizlar deb aytganman lekin ota onam kontrakt bo'lsa ham o'qiysan deyishgan to'g'risi pul qidirdik topolmadikda shunaqangi alam qildi yig'lagim keldi xo'rligim keldi yunusobod tuman obodonlashtirish boshqarmasi uchinchi bo'lim boshlig'i fayzilla degan bolamiz bor manga maslahat berdi bankdan o'quv krediti oling ana oyma oy plastigingizdan olib borib to'lab turasiz qiynalmaysiz dedi oldim kredit xudoga shukur bir yilga to'lab berishdi keyin oyma oy oyligimni shundoq olib borib to'lab turdim keyin bu bolamni stipendiyasini yig'dik bitta qilib to'lab ikkinchi nimasini ikkinchi yil kontraktini harakat qilib uchinchi kursga o'tganidi o'zi ishga kirdi o'g'lim kunduz o'qiydi kechasi ishga boradi bir yil ishladida bir yildan keyin o'zini maktabiga o'qituvchi chaqirib oldi mana hozir magistraturada o'qiyapti maktabda ishlayapti magistraturada xudoga shukr grant asosida o'qishga kirdim endi to'xtab qolish xohlamadim ilmiy ish qilib yaxshiroq natijalarga erishmoqchi bo'ldim Va kichkina o'g'lim yuridik litseyni bitirdi xudo xolasa institutga topshirmoqchilar katta qizim медсестраni bitirgan hozir shu sohada ishlaydi qizim ham o'qigan u ham ishlayapti sog'liqni saqlash vazirligini rezerv birlashmasida birinchi toifali mutaxassis bo'lib ishlayman ana shunaqa a mehrob opa qanday yaxshi oilada bosh bor ota ona o'sha er xotin maslahatlashib o'sha oilani boshqarib farzandlar ham ularni orqasidan qarang mana shunday natijalarga erishibdi mana ko'pincha biz qandaydir maqsadimizga erishmoqchi bo'lsak moddiy tomonga bog'laymiz lekin bu misolda ko'ryapmizki har doim ham moddiy tomonga nima emas to'g'ri shunaqa yoshlarni ko'rdik ota onasi repetitorlarga ham bergan o'qishga ham kirgizib qo'ygan o'qishni bitirdik ishlagisi kelmaydi bilasizmi Bitta oiladagi qadriyatlar gapiradi qiyinchiliklarni ko'rgan farzand albatta ota onamga yordam beray kelajakda ular qariligini bizani rohatimizni ko'rib yashashsin degan maqsadda farzandlar onaga mana yordam berishyapti to'g'ri har xil oilada bor ishxonamizda o'sha ichkilikka berilganlari ham bor ularni ham harakat qilamiz yo'q oilangizda farzandlaringiz bor deb to'g'ri yo'lga solishga lekin bularni o'rnak qilib ko'rsatadigan taraflari shu qiyinchilikni ko'rib o'tdilar lekin farzandlarga ham vaqt ajratib shularni yo'l yo'rig'ini ko'rsatib oliy ma'lumotli qilishgacha borganlar bilan biz qanaqadir balki faxrlanamiz oila uchun gulchehra opa ayni paytda hayotidagi yana bir quvonchli voqeaga taraddud ko'rmoqda va bu haqida ularning o'zlaridan eshitsak suhbatimizga chorlasa assalomu alaykum xush kelibsiz marhamat assalomu alaykum yaxshimisizai keling xush kelibsiz assaou yaxshi keldingizmi rahmat xush kelibsiz xushvaqt bo'ling to'yga taraddud ko'ryapsiz o'n to'rtinchi noyabrda ikkinchi qizimni uzatyapman shirin tashvishlar bilan bandsiz qanday yaxshi kelin salomlarda xizmat qilib berar ekanmanda gulchehar opa xud xudo xohlasa muborak bo'lsinh baxtli bo'lsinlar farzandlaringiz lekin yaqin yaqinda ham sovchi kutishga qiynalar edingiz to'g'ri aviatsiony zavodga qarashli nimada yotoqxonada yashardik sovchilar qaytib ketgan kunlari ham bo'lgan lekin katta qizim uzatdim bu yil mana endi to'y qilyapman o'g'limni uylantirdim endi qizimni uzatyapman shu qilgan mehnatlarimiz orqasidan birgalikda barcha harakat qildi harakat qilib shu va natijada yaqinda yangi xonadonga ko'chib o'tdikg ko'chib o'tdik qanday yaxshi tabriklaymiz mana bizani uyimiz shu uyga ko'chib keldik besh oy bo'ldi mana bu koridorimiz kichkina bu mehmonxona zal shun yetkazganiga shukur ikki xonada turardim katta keng uyga ko'chib keldik bu kichkina xonamiz shinamgina bu yoqda спальный kelinni xonasi o'g'lim uylanmasdan oldin aytadi dada man man uylanadigan bo'lsam hamma narsani o'zim qilaman shu qaynota qaynota tomonga anaqa qilmayman o'zimni narsam o'zimniki ertaga mani boshimga palonchamani olib kelganman mana palon bo'ladi degan gap bo'lmasin deb o'zi hammasini o'zi qildi katta oshxonam bo'lishini xohlardim orzu qilardim mana niyatimga yetdim xudoga shukur uchinchi etaj yaxshi atroflarimiz ham judayam yaxshi ayvonim kichkinagina bo'lsa ham tapchan qildik mana o'tirsa bo'ladi bu yoqqa ko'chib kelganimizda man endi uzatilganman ukalarim qiynalishdi to'g'risi shu uyda shuncha yil yashagan o'msab biz qo'shnilarimiz bilan haligacha bordi <laughs> keldi qilamiz o'sha vaqtdan kichkina paytimizdan bolaligimiz shu yerda o'tgan mana shu общеи yashab yurganimda ya'ni yotoq oilaviy yotoqxonada kelgan sovchilar yotoqxona ekan deb aynib ketishardi qizimga qaramasdi bizani sharoitga nimaga qaramasdi-yu, shu yotoqxona ekan deb aynishardi o'sha paytlarda xo'rligim kelib yig'lardim goda siqilardim qudam erkak quda ham ayol qudamiz ham yaxshilar rasa ikkita farzandlari bor eng kichkina o'g'liga teggan qizim yaxshi oila bu uyi rizq nasibasi bor ekan mana nevarali bo'ldik qizim farzandli bo'ldi xudoga shukur bu yil biz uchun yaxshi yil keldi uy oldik beshik berdilar to'y qildik kelin to'y ham qildim endi kichkina qizimni ham xudo xohlasa nasib qilsi uzatib qolarmiz kengga keng dunyo talga tor dunyo mana shu haqiqat bor <laughs> narsa ekanda ko'ngilni keng qilsa hamma narsa katta bo'lar <laughs> ekan shu narsaga o'zim ishondim ana kelin qo'lidan choy ichib o'tiribsiz xudoga shukur keliningiz ham bo'lg'usi o'qituvchi o'qituvchi ha to'rtinchi kurs ona tili adabiyot o'qituvchisi kelajakda shu obodonlashtirishda sakkiz yil ishlagan bo'lsam rustamjonga rahmat deyman nasibaxon bularga rahmat bo'lim boshlig'imiz bilol juda judayam yaxshi nimada bo'lishdi shuncha yil ishlab hech kasal bo'lmaganman allohimga ming qatla shukur deyman shu mehnatimiz orqasidan shunchalik bo'ldik oilam bilan bola chaqam bilan birdamlikda agar oilada hamjihatlik bo'lsa ko'zlangan marraga yetadi endi hamma ham ishlashi mumkin obodonlashtirishda lekin bu yerda opa siz bilan turmush o'rtog'ingizni mehnati juda katta chunki bu oilada boshlangan mehnat va bu mana hozir endi hosilini beryapti siz gulchehra opa hozir rahbarlaringizga minnatdorchilik bildiryapsiz biz sizga minnatdorchilik bildiramiz sizga ta'zim qilamiz onajon sog' bo'ling rahmat shunday sharafli kasblarda ishlab bolalaringizni katta qilib xudo xohlasa to'ylarni chiroyli o'tkazing ko'nglini keng qilib halol mehnat qilgan inson kam bo'lmaydi gulchehra opa va najbiddin akaning oilaviy hikoyasi bunga yorqin bir <türk> misol bo'la oladi bugungi ishtirokingiz va suhbatingiz uchun rahmat oqshomingiz xayrlio'ln larniyasatdik gullar qo'ydik mehmonlar kelishi boshladi oltilarda kelin kelish kerak Qaynatam telefon qilyapti zudlik bilan yetib kelgin dedi Kelin qochib ketdi.